Xuddi shunga o'xshagandek iymonni ham mazasi bor, birodarlar. Lillahil matalul a'la. Iymonni ham ta'mi, mazasi bor. Rasululloh aytayaptilar, kim totadi u ta'mni? 3 ta sifati bor bo'lsa. Haqiqiy iymonda shunday halovati bor, huzuri bor. Iymonni halovatini siz totib ko'rgan bo'lsangiz, sizga bu shunaqa quvvat beradiki, qahramonga aylanasiz. Iymonni halovati shunday narsaki, siz uchun bu dunyoni hamma huzur halovatlari oyog'ingizni tagida bo'ladi. Naq 10 ming dollardan kechib yubordi, qoyili deydi. Siz uchun arzimagan narsa u. Harom. Bu qilgan tijoratingiz harom, undan topgan pulingiz harom deb aytdi domla. Eshitib turib topilgan pulni kelib chiqishlik tarixini. 10 ming dollar siz shunday berib yuborasiz bir ehson qatori. Siz uchun oddiy narsa aytdi-ku, agar siz iymonning halovatini totib ko'rgan bo'lsangiz, siz